Bitta odam bilan ko'rishmoqchimisiz? Ha, bu gunoh. Unda aytib qo'y, adamni antiqa odatlari bor. Odamlar repeti gaplashishingiz kerak, bo'lmasam jahllari yomon. Adam, man choy damlab kelaman. Tovuq tug'adi tuxum. Assalomu alaykum. Sizda aniq ketgan tom. Va alaykum assalom. Qizim, bo'ldimi, kiring. So'ppaymasdan o'tiring. Gapingizdan boshim gangib ketdi. Toshkentni havosi changib ketdi. Yaqinda yog'adi qor, manda nima ishingiz bor? Man bu burun, man bulab, qizingiz g'irt. Yaxshi qiz. Dadajon, shuning uchun keldim. Mani qizim hali yosh, tushundingmi? Qovoqbosh. Ke botib ketdi bu terga, buncha uravermang yerga. Oyijon, yaxshimisiz? Yegim kelyapti o'zim. Gapini qara, qizim. Sanga sovchi bo'lib ketdi. Shu gapiga yebdi. Обед ga makaron yeganman, man faqat qizingizni deganman. Kim menga qarshi borsa, urushib tepishamiz, qizingiz bilan bir yildan beri от души sevishamiz. Agar bo'lmasangiz latta, qizimni beraman albatta. Faqat hovlimizdagi o'tlarni o'rish kerak. Qizimni akasi bilan ham gaplashib ko'rish kerak. Maymunlar bitini teradi, dadang baribir seni beradi. Endi nima qilamiz? Ana men o'ylanasan. Akam bilan umuman boshqacha gaplashish kerak. Qani, kim bilan gaplashish kerak ekan, bu yoqqa kelsinchi.